Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 25-aprel kuni taniqli o'zbek kinorejissyori Shuhrat Abbosov 87 yoshida olamdan o'tdi. Ushbu xabarni rejissyorning yaqinlari xabar berishdi. Uning so'nggi kunlari shifoxonaning jonlantirish bo'limida o'tgan. Shuhrat Abbosov 1931-yil 16-yanvarda Qo'qonda tug'ilgan. 1949-yil Toshkent tibbiyot kasb hunar bilim yurtini bitirgan. 1954-yil Aleksandr Ostrovskiy nomidagi Toshkent davlat san'at institutini bitirgan. 1954-56-yillarda Mannon Uyg'ur nomidagi viloyat musiqali drama teatrida bosh rejissyor vazifasida, keyinchalik esa Moskvada Mosfilmda tahsil olgan. Shuhrat Abbosov 1958-91-yillar o'zbek filmda rejissyor vazifasida faoliyat olib borgan. Rejissyorning filmografiyasidan Mahallada duv-duv gap, Sen yetim emassan, Toshkent non shahri, Drama Lyubvi, Shumbola, Otamdan qolgan dalalar singari o'zbek kinosi durdonalari o'rin olgan. Shuhrat Abbosov payshanba kuni peshinda dafn qilinadi. Marhumning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.